Sim qarang, taklifni zo'ri. Salondan $3000 arzoniga 2025-yilda ishlab chiqarilgan Onyx. Bu mexanikani eng full pozitsiyasi. Balon diska holatlari ham yangi turibdi, chunki mashina 2025-yilda zo'rda bunda abagriv Zenny bu monitori katta bo'ladi. Salonchilarni o'zingiz ko'rsangiz boka mazza qilib olasiz, qo'pol bo'lsa ham kayf qilasiz. Bosib o'tgan masofasi 19000 masofa bosib o'tgan. Kraskalari absolyutno top-toza. Akamiz bozorga chiqaraman deb salafanlarni kiygizib qo'yibdilar. Poliga qo'yganlar. Sasayanisi yomon emas, apchkalari qirilib ketmagan, pulchalari yaxshi turibdi. Bagajini ham bitta ko'rsataman, qani. Voy, yoningdan. $3000 arzoniga. Mazza qilmaysizmi? Mazza qilmaysizmi? Bozorda ana shu mexanikaning eng fullini 12000 dan baland aytib o'tiribdi. Kraskasi toza 25 ta. Bizani e'londa esa obuna tugmasini bosing deb bitta like ham bosing. Bizani e'londa qarang. $11450 yana savdosi bor. Bunisiga besh ketmaysizmi? Savdo qilsangiz bo'ladi. $11450 nomer telefoni pastda bo'ladi. Savdolashib bosavering. Biz o'zi narxini yakson qildik. Siz ham bitta yakson qiling qani. Sog' bo'ling do'stim.